Bizim ilk kichkina shogirdimiz zaman bo'lib o'radi. Yahyo bek o'g'limiz, o'g'limdan ham kichkina, eng kichkina farzandimdan ham o'zimizni farzandimiz, ya shogirdimiz shu bizga nima deydi? Havas qilib qo'shiqchi bo'lyapti. Loyim yaxshi qo'shiqchi bo'lsin. Mana shu Chimyonni Qo'rg'on Teppa degan joydan Yahyo bek ukamiz shu bitta qo'shig'imizni aytib berar ekan. Ana undan keyin xudo xolasa yana qo'shiqlarni davom ettiraveramiz. Qiz ko'rmadim bu dunyoda sizday orsiz. Ayrilikdan siz bunchalar baxtiyorsiz. Dance.